Assalomu alaykum, viloyat apa, studiyamizga xush kelibsiz. Keling, bugun siz bilan ranglar xususida gaplashsak. Ranglar inson ruhiyatida qanchalik ahamiyatga ega? Avvalambor, assalomu alaykum. Bugun ranglar borasida gaplashadigan bo'lsak, bolalarimizga ilk bor ularning tarbiya jarayonlarida yorqin ranglardan foydalanish tavsiya qilamiz. Chunki oddiy bo'yash uchun chiqarilgan daftarchalarimizda ham chiroyli tabiatlar, chiroyli hayvonlar, ertak qahramonlari tasvirlangan daftarlarni sotib olamiz. Mana shu holda bolalarni o'ziga tashab berishimiz kerak. 24 tali bo'ladimi, 12 tali bo'ladimi, rangli qalam yoki mo'y qalamdan foydalanish uchun o'sha bo'yoqlarni qo'yib, bolani kuzatishimiz kerak. Bola o'zi uchun qaysi ranglarni tanlab olyapti? Agar bola qora, kulrang, juda to'q qo'ng'ir rang tanlaydigan bo'lsa, albatta bu bolalarimiz bilan alohida yakka tartibda ishlashni tavsiya qilgan bo'lamiz. Chunki yorqin rangdan yiroq bo'lgan bolalarning o'zining ichki dunyosi bo'ladi. Ularni albatta eshitib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ularning ichki dunyosi nimalar bilan bog'liq bo'lishi mumkin? Ichki dunyosi oila muhitidan norozilik. Yoki bo'lmasa tarbiyalanayotgan bolalar bog'chasidan norozilik. Qaysidir muhitdan u norozi. Yoki bo'lmasa oilada e'tibordan chetda. Uni xohish istaklari nimadan iborat? Qaysi birini u bajara olyapti? Qaysi biriga ojizlik qilyapti? U do'stlari bilan kelisha oladimi? Do'stlar uni davraga qabul qiladimi? Mana shu holatlarni o'rganishimiz kerak bo'ladi. Chunki ichki kechinmalarda bolani ana shu dunyosi saqlanadi. Tushunarli. Mana shu bolalardan tashqari oq va qora ranglar eng kattalar hayotida qanchalik ahamiyatga ega? Endi shaxsan o'zim qora rangni yaxshi ko'raman, lekin buni muammoga joyish to'g'ri emas. Chunki avvalambor insonning qalbi toza bo'lsin, qalbi oq bo'lsin. Qora rangni kiyish kimgadir uni o'zini jiddiyroq ko'rinishda ko'rinish xohlaydigan yoki bo'lmasa o'zini tabiatidan kelib chiqqan holda qora rangni tanlaydi. Aynan bu liboslar masalasida. Yorqin rang kiyuvchilar u tabiatda beg'uborlik. Ularni ham qalbi toza, qora kiyim kiyadiganlarni ham qalbi toza, lekin ular bilaga nisbatan sal jiddiyroq, kamgap, kamsuqumroq, bosiqroq, kirishimli emas bo'lgan shaxslarimiz mana shunday ranglarga tashna bo'lishadi. Yorqin, sariq, yashil, qizil rangi kiyuvchi insonlarimiz bu hayotda beg'ubor, har qanday vaziyatda tezlik bilan chiqadigan, har qanday muammoni osonlikda yechimini topa oladigan, o'zini shaxsiy meni me'yordan ham oshiq shakllangan, dunyo qarashi har bir narsani muammo deb tan olmaydigan insonlar yorqin ranglarni ko'proq yaxshi ko'rishadi. Aynan libos tanlashda ham yorqin ranglarga ko'proq e'tibor berishadi. Ayrim mutaxassislar yangi ishga joylashmoqchi bo'lganlarga qizil rang kiyimda borishni tavsiya qilishmaydi. Sababi qizil rang ularning aytishlari bo'yicha agressiv munosabat tug'diradi deyishadi. Shunga qanday munosabat bildirasiz? Yo'q, men bu fikrga qarshiman. Agressiv munosabat tug'dirishi bu mutlaq noto'g'ri. Masalan, o'zi qizil rang jo'shqin rang hisoblanadi. Aynan qon bosimi bor shaxslarimizga qizil rangni tavsiya qilmaymiz, chunki u qon aylanish tizimini barqarorlashtiradi, tezlashtiradi. Shuning uchun agar sizni suhbatdoshingiz qon bosimi bo'lsa yoki bo'lmasa yurak faoliyatida muammosi bo'lsa, u inson sizni libosingizdagi qizil rangni qabul qilishi qiyin bo'ladi. Sizga uzoq suhbatdosh bo'la olmaydi. Ishdan charchab keladigan holatlarimiz ko'p bo'ladi. Hammada ham bu narsa kuzatilsa kerak. Mana shunaqa vaziyatlarda insonlar ko'proq qaysi ranglardan foydalanib, asablarini tinchlantira olishi mumkin? Albatta, havo rang bilan oq rang aralashgan bironta gulli qog'oz yopishtirilgan xonada dam olsa mansabga muvofiq bo'ladi. Chunki bu tinchlantiruvchi moviy osmonimiz rangi, bepoyon, toza, bizga tubi yo'q kislorodlarni beruvchi dengizimizni eslatuvchi rang bo'lganligi uchun mutaxassis sifatida o'sha yotoqxonalarimizga, aynan bolalar yotoqxonasiga, o'zimizni yotoqxonalarimizga gulli qog'ozlarni tanlayotganda aynan moviy va oq rang aralashgan qog'ozlarni tanlashni tavsiya qilgan bo'lardim, chunki har bir inson
o'zini yotoqxonasida tinchlikni, o'sha osoyishtalikni qabul qiladi. Shuning uchun aynan bolalarimiz yotoqxonalarimizni ranglarini tanlashda shu ranglarga e'tibor berishligini iltimos qilaman, tavsiya qilaman. Yana mutaxassislar ta'kidlashadiki, mana bu sabzi rang, ya'ni to'q sariq rangi oshxonada ishtahani ochishga yordam beradi deb. Shu to'g'rimi? Juda ham to'g'ri. Bu faqatgina sabzi rang emas, bunga rus tilida aytganda salatovoy rang deyiladi. Bag rangi juda och rangi. Ana shu ranglarimizdan foydalansak, hattoki idish tovoqlarimizni ana shu rangdan foydalansak, albatta bizani ishtahamiz juda ham chiroyli ochiladi va oldimizga qo'yilgan taomni kayfiyat bilan iste'mol qilamiz. Mana ranglar haqida ham suhbatlashib oldik. Umid qilamizki, siz bergan tavsiyalar barchaga ma'qul keladi va hayotida ulardan to'g'ri foydalana oladi.